Ey darvesh. Ha? Bu yoqqa. Ha, ha, san. Tanidingmi? Siz boysiz, a? Boyman. Havas qildim. Ha! Boy aka. Xuddi o'zi. Assalomu Va alaykum alaykum. assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Nechuk yo'qlabsiz? Sanga rahmat demoqchiman. A? O'tgan safar ko'zimni ochding. Ya, ya, ya. Biz ko'zni ochmaymiz. U ochadi. Biz shunchaki sababchisimiz xolos. Nima bo'lgandayam seni xursand qilmoqchiman. Ha, menimi? Ha, nima xohlaysan? Ayt xohlaganingni. Xohlaganimni bajarasizmi? Xohlaganingni. Hozir. Men abadiy yashashni xohlayman. Bajara olasizmi? Esing joyidami? Bu mani qo'limdan kelmaydi. Ha, unda mana shu dunyodagi jamiki odam zoti g'iybat qilmasin. Odamni go'shini odam yemasin. Faqat yaxshilar ko'paysin. Bajara olasizmi? Ey darvesh, bu ishlar mani qo'limdan kelmaydi. San mandan pul so'ra, uy so'ra, ish so'ra, man bajaraman. Bu dunyo matohlari. Menga kerak emas. O'zim yurib, titib, amallab topib olaman. Unutmang, insonni istagini inson bajarmaydi. Meni esa ehtiyojim yo'q. Bu dunyo uyqudir. O'lim bilan uyg'onadi inson. Sen esa shoshil, odamzod. O'lmasdan oldin uyg'on. Rumiy. Ha, odamzod, odamzod. Pulim bor, boyman, hammani istagini bajara olaman deb o'ylar ekan. U shuning uchun ham odamzodda. Unutmang,